Alaykum, aziz yurtdoshlar. Aura Med va Oqtepa Medical jamoalaridan sizlarga ajoyib yangilik. May oyining 9, 10, 11 kunlarida tibbiyot, tabobat, salomatlik psixologiyasi bo'yicha malakali mutaxassislar tomonidan mutlaq bepul ko'rik aynan siz uchun. Bizning manzilimiz Andijon viloyati, Oltinko'l tumani, Oqtepa Medical shifoxonasi. Murojaat uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Biz sizni kutamiz.